Assalomu alaykum qadrbaland qadrdonlarim, sog' salomatmisizlar? Yer uchastka ko'rsataman do'stlar. Hovlini yarmi 6 sotikdan oshiqroq yer uchastkani sizga obzor qilib beraman. Qarang, kirish qismi proxod hol. Xo'p, bu to'g'ri keladida, bu yerdan devor tortiladi. Mana shu yerdan devor tortiladi. Shundoq devor tortilib bu tomonga boradi. Sababi oxirigacha ko'rib oling, chunki ertaga adashilmovchilik bo'lmasin. Devor tortilib keladi. Xo'p, devor tortilib kelgandan keyin, hurmatli obunachilarim, shu o'rikka keladi. Mana bu yerda o'rik daraxtimiz bor. Mana ko'rishingiz mumkin. Shu joyga keladi. Mana o'rik daraxtga keladi. Shundoq kelgandan keyin devor bu tomonga qarab buriladi. Endi sizga shu tomoni sotuvga chiqyapti. Bu devor vaqa kelib turib, to'g'ri keladi. Bu tomonga kelamiz. Operator bu tomonni ko'rsatamiz. To'g'ri keladi. Xo'p, to'g'ri kelgandan keyin bu tomonga o'taylik. Bu tomondagi sharoitni ko'rsatamiz. Qarang. Devor bu tomonga to'g'ri kelib turib, shu betonni qirg'og'iga kelgandan keyin bunga qadaladi. Mana shundoq keladi, bunga qadaladi. Shu tomoni bag'i mana bu tomonni oxirigacha mana ko'rishlaringiz mumkin. Bu tomonimiz mana bu tomonni oxirigacha sotuvga chiqyapti. Aytib o'tganimdek do'stlar, 6 sotikdan oshiqroq ushbu joy zudlik bilan sotuvga chiqyapti. Mevali daraxtlari bor, gaz, suv, svetdan muammo yo'q. Kanalizatsiyani o'zingizlaring uchun qilib olsalaring bo'ladi. Agar sizga hovlini yarmi shunaqangi joy zarur bo'lsa, bemalol xarid qilaverasizlar. Endi bu tomonga o'tamiz. Bu tomondagi mana naves, paves shunga o'xshagan narsalar hammasi buzilib ketadi. Manzil qatadiysizmi? Manzil Farg'ona shahar, Jo'dam, Jambal ko'chada. Propan zapravkani shundoqqina orqasida kattagina hovlini shu tomoni, bu tomonimiz sotuvga chiqyapti. 6,5 sotikdan oshiqroq do'stlar, narxini 40 ming dollar baho so'ralyapti. O'tib beradigan joy bor. Kimgadir qiziq bo'lsa, bemalol pastdagi raqamlarga bog'lanib, ushbu joyda xarid qilishlaring mumkin. Qo'limdan kelgancha obzor qilyapman. Xatolari bo'lgan bo'lsa, nuqsonlari bo'lgan bo'lsa, ming bor uzr so'raymiz. Shunaqangi joy yoqtirayotgan do'stlarga ushbu videoni shunaqana jo'natib qo'yishingizdan chiqmasin. Keyingi yangi videogacha xayr, o'zlaringni yaxshi qilinglar.